Sizlarni tagini qatlashda yangicha лайфхак ko'rsataman, qizlarjonlar. Mana, uzunligini keraklicha qilib olamiz. Bizlarda, demak, shuncha ortiqcha. Shuni shunday bukladik, shuni ortiqchasini bilib oldik. Endi mashinani лапка sini замок лапка ga alishtiramiz. Biz alishtirib olganmiz. Замок лапка ga almashtirgandan keyin ana bu chokini tagigacha olib borib, tagigacha olib borib, chiroyli qilib Dünya, ты моя alem, ведь с тобою так прекрасен alem. Ты моя dünya, ты моя alem, ведь с тобою так прекрасен. Endi bizda qanaqa holat bo'ladi? Mana bunday holat bo'ladi. Bu yerni оверлок qilib qirqib tashlaymiz yoki qirqib, keyin оверлок qilsa ham bo'ladi. Mana, mana bunday chiroyli narsa chiqadi, mana. Аккуратный chiqadi, qizlarjonlar. Ishimiz tez, oson, sifatli chiqadi. Mana.